Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Baxtiyor o'z kanalining obunachilar. Mana bugun 2026-yil 29-mart sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video syomkalar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписка ni bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'yingda, biz videolarimizni boshladik. Minut bo'ldi aka, savdo bo'lgani 3 minut. Aka, bunday lavza qo'y. Lavza qil aka, men lavzaga ishonib bor aka. Sen men jiyanlar to'yga. 6,5. Malachasi qo'shmoqchi ekan. Aka, o'zingizni olmang, faqat mol. Ya, olaman. Qo'chqorcha yana malachasi. 6 million 200 so'rab turibdi. Yo'q, chiqsa o'zimga teglayapti. Sizgacha qo'lib. Qancha bo'lsa? 6,5 bo'lsa beraman deyapti-da. Aka, oshing halol bo'lsa, ko'chayish. Nechi pul ekan bu ona bola qo'ylar? Ha? 7 deb chiqadi. Bu qo'ya sovliq, ha? To'qli. To'qli, bo'g'ozmi? Shuni ko'rsang qani. Bo'g'oz 8 million. 8 million kami. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor 72 so'rayapti. 7 million 200 so'rabdi. 5 ming. Zo'r ekan aka. Nechi pul ekan bu ona bola? Shuni balasi, ha? Balachasi nima ekan? Urg'ochi. Nechi pul so'radi bozor? 5,5 million. Bularichi? 6 million. Bo'g'ozmi bular? 6 million degan bular. Bo'g'oz sog'lom. Bering aka, bitgan savdo. Bu nechi pul ekan sog'liq? Beshta, beshta. 5 million. Qisirmi tog'a bular? Bo'g'oz. Bunisi bo'g'oz. Bunisi bu ham bo'g'oz, ha? Kechki bo'g'oz ekan. 5,5 million. Bular qancha ekan sog'liqlar? 5,5 million. Bo'g'ozmi bular? Yo qisirmi? Ha, dash ko'rganda. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Buna balamchi? Yo'q, Ha? to'g'licha bu. To'qlimi? Yakka bular. Nechi puldan ekan to'qlilar? Bular to'rtdan baho qo'yib turibman to'g'rilarga. Bozor qancha so'rayapti? O'ziga 3,5 baho qo'yapman. Bu erkak, urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi. 3,5 ming. Aka, qo'zilar qanchadan olindi bular? Ha? 3 milliondan olindi. Zo'r qo'zilar ekan. Bular sotilgan, uni balam bular? Отдельный mi? Olindi bular. Qaysi olindi? Oltita olindi, maydasi. Mana qo'zilarmi? Nechi puldan olindi? Dadam oldi. Bularchi? Bizga yana bitta kelin topdim men. Bular sotilgan bular? Nechidan olaman deyapti? Sog'liqlar. Sotiladi, sotiladi. Nechi puldan ekandi? Qaysi amaki bu? Sizlarnami? Nechi pul ekan bular? Bu qo'ylarni amaki 7,5 dan deyapmiz. 7,5 dan? Egiz tuqqan mana bu. Yo'q, bu birozniki. Ha, uni hamroylar, ha? Ha, hamroylar. Bular bittadan balasi, ha? Ha, Nechi pul so'rab bozor? Bozor shu aka el qatori so'rayapti. Nechi pul so'rab? 5 millionmi, 6 million so'radimi? 4 million so'radimi? 7 so'radi. Yomon so'ramabdi. 7,5 deyapsiz, to'g'rimi? 7,5 Kam bor. Amaki kam bor, o'tib beraman. Ha, mayli. Bu kimdan sotilgan bular? Jiyan. Ana maydasan qo'yib. Aka, olindimi bular? Qanchadan olindi? 11,5 million. Ikkita ona bola ekan. Odamlarga qo'shilib. 11,5 oldi. Kalla sovug'i. Aka, nechi pul ekan bu sovliq? Zo'rmisiz? Aka, bularni 9dan deyamiz. Bular ham sizdan, ha? Bar ona bola ekan, ha bular? Bar ona bola, Bar katta katta. onasi deb qolibdi, ha. Bittasi. Nechi pul so'radi bozor? Bozor 7, 7,5dan so'rayapti. 7, 7,5 mingdan so'radi. Aka, har doim bo'ladi. Egizlardan bo'ladi sizga har doim. Ha, egiz Egizlardan. sotildi. Ayting nomer. 9 aka kami mana balasi. Qo'y yana qochgan. Nimani? Qo'yni o'zimi? Nechi pul berasiz? Aytingiz. Ha, bilmasam. Ayting-da. Ayting nomerni. 95lik. 95lik. 167. 167. 46 66. 46 66. Yo'q, albatta chiqaverasiz. Qo'shman chiroyli qilib qo'shib turing. Ha, bari u narsa bo'lyapti ekan. Besh pul ekan bu sog'liqlar. Bo'g'osan bular bari. Kech kelganda. Bozor qancha so'rayapti? 6 million 300 dan so'radi. 6 million 300 dan. Shu ham sog'liq a? Qo'chqor bo'lyapti-ku bu. Dummalarni qarang. Bari sog'liq. Bozor qancha so'radi? Bozor aka 6 million 300 dan so'radi bir joyda. 6 million. Ayting nomerini. 88 200. 88 200 51 51 52. Gapiring. Zo'r ekan kerak. Aka, nechi pul ekan ona balam bular? Ko'ring aka. Nechi puldan ekanda bular? 9,5. Bolalar ham katta-katta ekan ha. Qo'chqorcham bular, arg'ochilar ham bormi ichiga? Aralash. 9 millionni kami bor. Bozor qancha so'rayapti aka bozor? Yakkami? Ayting nomerni. Ayting nomerni. Akamnikini qo'yaveraylik. Mayli, ayting. 91lik 91lik 322 322 90 87. 90 87 ga aloqaga chiqaverasizlar. Yana lozim 95 95 025 025 18 88. 18 88 yana bitta nomerlarni chiqaverasizlar. Ikkita beri molim bor edi. Aka, nechi pul ekanmi sog'liqlar? 6 milliondan aka bir joyga. 6 milliondan. Bular qisirmi yo bo'g'ozmi? Bo'g'oz ekan. Bozor nechi pul so'radi bozor? Bozor bir joyga aka 5 million 200 5 Mana 205 so'rabdi. Bozorda. Ayting nomerni, ayting. 97lik 97lik 888 888 02 17 02 17. 17 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bular qanchaga sog'liqlar? Aka, nechi pul deyapsiz bular? 6 milliondan. Qisirmi yo bo'g'oz bular? Bittasi bor, ikkitasi. Ikkitasi qisir ha? Bozor nechi pul so'radi? Hozir ketdi. Hozir keldi. 6 milliondan. Nechi pul ekan? Ona bolami bular? Qaysini bolasi? Ona bola bu buniki. Nechi pul deyapsiz? Ha, bu уже onasi bo'lyapti. Onasi qator. Qo'chqormi? Urg'och. Nechi pul deyapsiz mana? Beklas qo'chqor. 10 milliondan deb kami bor. 10 milliondan. Qo'chqor ekan. ha. Sifatli qo'chqorcha ekan. 15 million deb. Bozor nechi pul so'radi? Biron nima qiladimi? Bozor 24 qilyapti. Uchalasi. Uchon bir joyga 24 million 8 million so'rabdi. Mana uniki bunasi bo'lyapti. Tog'a nechi pul ekan bu? Qaysi balasi bu? Yakkami yo? Qo'zicha nechi puldan deyapsiz? 2,5. 3,5. Qo'chqorcha? 3,5 million. Aka, nechi pul ekan bu egizi? 13 million. Balachalar nima ekandi mana? Ikkovi urg'ochimi? Bozor nechi pul so'radi? Biror nima so'radi? 10 million. Bu nechi pul ekan savdo? 15 million. 15 million. O'sha balalar ha? Bir qo'ydi balasi ekan. Buni bu bo'g'oz ha? Bu nechi pul bo'g'oz? 7,5 million. Ha, bu egizli 15 million deyapsiz ha? Balachalar nima ekan? Ikkovi erkak. Bozor so'radimi? Qancha so'radi bozor? 13 13. Menga qara, keyin kam so'rab o'tirmaysiz. Qaysini? Nechi puldan ekanda? 3,5danmi? 8. 4 million 8 million. Nechi pul so'radi bozor? Hozir keldik. Ha, hozir keldi. 4 million ekan. Bular qancha ekan? Ona balam bu? Ha, bar qo'chqor ha bular. Qo'zilar nechi puldan ekan? Qo'zi qo'chqor. Bu 5 million, bu kichikasi 4 millionmi? Qo'chqor ekan. Tog'a, nechi pul ekan ona bola qo'ylar? Qancha deyapsiz bular? 8-9 milliondan. Mana bu egiz emas, mana bu? Nechi pul deyapsiz egizi? 12 million. Qo'chqorcha ekan bunisi? Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Tog'a, nechi pul ekan buni bola qo'y? 9 million. Qo'chqorchami balasi? Million. Nechi pul ekan ona bolalar? Qancha deb sovurlar? 8,5 dan. Bozor ichida so'radi aka bular. Biror nima qilib? 7,800. Bari ona bola bular. 28 tushyapti. Sen ko'rgan shu bo'g'oz. Bo'g'oz. Nechi pul ekan bu ona bola? Qancha? Aka sizdanmi? 7. Balachasi nima ekan? Irg'ochi. Nechi pul so'rab hozir? 5,5 so'rayapti. 5,5. Birinchi balasimi deyman a? Uchinchi balasimi? Yosh ekan qo'yja. Nechi pul ekan bu ona bola qo'ylar? Qancha deyapsiz bular? 8 deyapmiz. Qo'chqorchami balasi? Qo'chqorcha. Bu nima uchun bu? Eshak. Nechi puldan ekandi? Ular 5 dan deyman, kami bu. Qo'zi qo'chqor ekanda. Xotin keraklar. Bozor ish pul so'ra. Bozor jazman qirol so'ra. 4 million sizdan. Qo'chqorlar. Bormi yana bulardan? Bulardan yo'q, sotdim. Sotib bo'ldi. Ha, sotib. Sotdim hammasini. Ha, mayli. Bargasini bersa sotib. Aka.